Uchrashuvda sanga balo bormi? Opachani qutqarishim kerak. Oyi, mamingizni qamab qo'ydim. Hech kim eshikni ochmasin. Hech bo'lmasa shu safar erga teging. Xo'p, shunday qilib Toshkentni qoq markazidan bandang. Ota bobolarim Toshkentni центр ida tug'ilishgan. Baloni yebdi. Bu Navoiyda, Toshkentda kvartiraga turadi. Kim bu? Man tanimayman bularni, ketinglar bu yerdan. Nimaga yemayapsiz? Olib o'tiring. Yo'q, o'zim man kam yeyman. Molda yeydi, газировка larni kerak bo'lsa fastfoodlarni tiqadi. A? Ketaylik. Ah, siz juda ham muloyim qiz ekansiz. Shu muloyim anakondaki bu. O'g'li, bu sizga tega olsa, muloyim mushuk ajdarhoga aylanadi. O'g'li, ochilmagan sirlari ochilib ketadi. Demak, yolg'onni yomon ko'rar ekansiz-da? Abu g'irt yolg'onchiku, o'zini singlisini tanimayapti. Bu qiz rostdan ham sizni singlingizga o'xshayapti. Men bora qolay. To'xtang, hay! Между прочим, Navoiyam devonacha shahar. Navoiyga borib Feruza Kuchinskiy desangiz, mani любой taniydi. Navoiyning центр iga, Darxon Developmentga uch xonali kvartiracham bor. Shunday стоянка chasida mes moshincham turibdi. Sport zal, magazin, любой narsa bor. Ittaga bachalarimiz bo'lsa, maktab, bog'cha, hammasi есть. Agar hozir срочно manga o'xshagan крутой qizga uylanmasangiz, ana bunaqa shalviragan darmayetchaga kuningiz qolib ketadi. Haymi? Bibimga aytami, ittiga sovchilarni kutyapsizmi? Aa. Haydeng tamom. Hay. Выстрел, ищи.